Tezkor haber 2023 yildan KKS 12% gacha tushiriladi. Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videomiz keng tarqalishi uchun bir dona like tugmachasini bosib qo'ying va albatta yaqinlaringizga ham ulashing. 2023 1 yanvardan pensiyani hisob kitob qilishda ish haqqining maksimal miqdori pensiyani hisoblash bazaviy miqdorining 10 baravaridan 12 baravarigacha oshiriladi. Manba Anug'uz.